Hammaga salom do'stlar, Hammabop TV kanal a'zolari. Bugun sizlar bilan qanday qilib Telegramdagi gruppa va chatlarda Telegraph programma orqali tez va oson o'chirish yo'lini o'rganamiz do'stlar. Bizni yangi ko'rayotganlar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar va Telegramdagi kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'lmasa, biz darsimizni boshlasak. Biz qiladigan birinchi ishimiz Telegraph programmasiga kirib va bu yerdan mana ko'rganingizda har xil akkauntlar qo'shsangiz bo'ladi. Ya'ni Amerika nomerlarini ham olib kiritib foydalansangiz bo'ladi. O'zingizni profillaringiz va shunga o'xshash xohlaganingizcha akkaunt qo'shsangiz bo'ladi. Ya'ni mana bu ad akkaunt degan joydan. Yana qanday sirlari bor deb nima qilsangiz, bu sirlari juda ko'p. Hali yana qolgan darslarga qo'yib olaveramiz. Hozir birinchi qiladigan ishimiz mana misol uchun shu akkauntni nimasiga kirsak, bizda mana bu yerda 3 ta tayoqcha bor, 3 ta nuqtacha bor. 3 ta nuqtachaga kirib, undan so'ng mana develop chat call layer group bosib va bundan OK tugmasini bosamiz. Ko'rganingizdek mana kanallar va keyin kanallar ko'ryapsiz, mana kanallar ko'p va keyin mana yuqoridagi ikkitalik kichikchani bosamiz. Shunda mana belgilanyapti qanchadir kanallar, ko'rganingizdek kichikchasi chiqdi va keyin mana bu oxirgi tayoqchani bosib OK tugmasini bosamiz. Ko'rganingizdek mana zagruzka bo'lib kanallar birin ketin o'chyapti profildan. Qisqasi bu почти 50 tadan ziyod 100 taga yaqin kanallar o'chdi. Yana shunday qilib bemalol kanallarni o'chirib chiqib tozalab chiqsangiz bo'ladi do'stlar. Qisqasi video darsimiz shunday bo'ladi do'stlar. Sizni kuzatishda davom eting. Hali yana bundanda qiziq foydali darsliklarni qo'yib boraveramiz. Hammaga rahmat, hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar do'stlar.